Salom do'stlarim. Bugun siz bilan pornografiyaning zararlari haqida gaplashamiz. Videoyimiz yoqsa, albatta like tugmasini bosib qo'ying. Agar kanalimiz sizga manzur bo'lsa, albatta Yigitlar dunyosi kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Marhamat, boshladik. O'zingizga ma'lum, yigit balog'at yoshiga yetib, jinsiy xohishlari uyg'ona boshlashi bilan o'z qovurni bosish uchun har xil vositalarni qidirib qoladi. Afsuski, bizning davrimizda bunday vositalarni topish qiyin emas. Ana shunday vositalardan biri erotika va pornografiya, ya'ni hayosiz foto va video materiallardir. Xo'sh, bu kabi yoqimli materiallar erkak kishini jinsiy ruhiyatiga qay darajada ta'sir qiladi? Avvalo shuni unutmaslik kerakki, jinsiy hayosizlik tasvirlangan ochiq surat yoki video materiallarni ishqibozi bo'lgan erkak yoki ayollarda jinsiy quvvat ularni ko'rmaydigan insonlarning jinsiy quvvatidan ancha past bo'ladi. Bunga sabab esa inson markaziy asab sistemasidagi jinsiy xohishni boshqaruvchi miya bo'limlarining zo'riqishidir. Ko'z orqali boshqa odamlarning jinsiy yaqinligini tomosha qilish va uning natijasida erkak o'z jinsiy xohishlarini kun sayin bloklab borayotganini bilmay qoladi. Qolaversa, pornografiya ko'rish natijasida asbob qo'zg'aladi yoki yigit o'z xohishlari jilovini qo'ldan chiqaradi va urug' uvol bo'ladi. Pornografiya ko'rishga qiziqish natijasida erkakda haqiqiy jinsiy yaqinlikka qiziqish yo'qoladi va o'z xohishlarini tasvirlar bilan qondirishga o'rganib qolishi mumkin. Agar hali hamon telefoningiz yashirin papkalarda shunday fayllar saqlab kelinayotgan bo'lsangiz, yaxshisi ularni o'chirib tashlang. Va ishoning, siz bu bilan o'zingiz va jinsiy quvvatingiz behuda isrof bo'lishini oldini olgan bo'lasiz. Bu maslahatlar albatta sizga foyda keltirishi uchun biz aytib o'tdik. Xulosa o'zingizdan. Agar video sizga zarracha bo'lsa ham qiziqarli va foydali bo'lgan bo'lsa, albatta video ostiga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlang. Sizni yana qanday mavzular qiziqtiradi? Iltimos kommentariyada yozib qoldiring. Biz shu mavzular haqida video tayyorlashga harakat qilamiz. Hozircha shu. Rahmat, salomat bo'ling.